Kech bo'lishiga qaramasdan o'rtoqlar yog'ingarchilikda Allohning rahmati yog'ilayotgan bir paytda sizlar ham duo qilib qolinglar. Xuddi shunaqa yangi Yevro kottejlar hammamizga nasib ro'za aylasin. Allohimga oson, o'zi chevar zot o'rtoqlar. Chortoq mahalla yangi hayotda yo'l yuzidan 200 metr masofada joylashgan yangi 2025-yil barpo qilingan xonadonimiz 1-2 sotuv maydonga ega 140 kvadratdan iborat 5 ta xona, 3 ta yotoqxona, 3 ta sanuzyeli mavjud. Yozgi oshxonalarimiz, parkovichniy место, vezlarimiz, elektrozaryadnikimiz, elektrovarotalarimiz qadrli do'stlar, полностью pishuvishdan solingan, kichkinagina bo'lsa ham yashil hududlarimiz ham mavjud. Endi bo'lsa xonadonimizni birgalikda ko'rib chiqamiz. High-tech formatidagi xonadonimizga kirib ko'rishingizda qadrli do'stlar, kattagina holga ko'zingiz tushadi. Yashash maydonimiz 140 kvadratdan iborat 5 ta xona, 3 ta yotoqxona. Ko'rib turibsizlar, juda ham shikarni remontlar qilingan. Ikkinchi qavatga ko'tarilish liftinchli zonamiz. Har bir xonamizda vычкаларimiz mavjud, ya'ni havo aylanish sistemasi juda ham go'zal. Sirkulyatsiyalar ham mavjud o'rtoqlar. Глухой xonani o'zi yo'q. Bu yerda общий sanuzyelimiz dushovoy formatda qilingan. Bu yerda zal hozirgi kunda yotoqxona qilib foydalanib kelishyapti. Bu yerda bo'lsa oshxona, mebel va texnikalar kelishiladi o'rtoqlar. Bu yerda kichkinagina balkonchamiz ham mavjud. Va xonadonimizda domofon, kamera naблюдения, boya aytganimdek zaryadnik, elektrovarota barcha sharoitlar qilingan. Ikkinchi qavatga ko'tarilib kelishingiz qadrli do'stlar, juda ham kreativniy yondashgan uzungina oynamiz mavjud. Podsvetkalar qilingan o'rtoqlar. Birinchi yotoqxonamiz, ya'ni родительский yotoqxona. Отопительная sistema, vычкаlar qilingan kattagina sirkulyatsiya oynasi mavjud. Mebel va texnikalar boya aytganimdek kelishiladi. Общий sanuzyelimiz. Ikkinchi qavatimizda ham kotellar qo'yilgan o'rtoqlar. Bu yoq bo'lsa ikkinchi yotoqxonamizda har bir xonamizda oynalar mavjud. Глухой xonani o'zi yo'q. Bu uchinchi yotoqxona, ya'ni bolajonlar uchun mo'ljallangan yotoqxonamiz o'rtoqlar. Narxiga to'xtaladigan bo'lsa, qadrli do'stlar, 120 ming AQSh dollari belgilandi. Yana sunnatga muvofiq kelishiladigan joyi bor. Sizlarga eng zo'r obyektlarni taqdim etishda davom etamiz. Bizga obuna bo'lish, efirdan chiqmasin.